Va nihoyat rubl kursi ko'tarilishni boshladi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda valyuta kursi va dunyo yangiliklaridan xabardor bo'lishingiz mumkin. Buning uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 16 avgust kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 13 so'mga qimmatlab 12074 so'mni tashkil qildi. Bunday ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1207500 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 2 so'mga qimmatlab 13210 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1221000 ni tashkil etmoqda. Va nihoyat Rossiya rubli kursi ko'tarilishni boshladi. Xususan 1 rubl 4 so'mga qimmatlab 123 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 123180 so'mga teng bo'ldi. Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslarini jonli efirda kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.